Taqvo o'zi nima degan masalaga yana ulamolar oydinlik kiritib kelganda, ular yana bitta narsani aytgan. Bugungi kundagi musulmonlar g'aflatda qolgan bir jihatini aytadi. Taqvo bu Allohning buyruqlarini bajarish, Allohning qaytariqlaridan qaytish, tiyilish bo'ladigan bo'lsa, Alloh azza va jallaning amr farmonlari har xil bo'ladi deydi ulamolar. Alloh taoloning amr farmonlari, buyruqlari bir qismi shar'iy qismi bor. Shar'iy qismi bu bilamiz masalan. O'tir, tur, o'qi, namoz o'qi, halol bo'l bu. Ikkinchisi deydi ulamolar, kavniy Alloh taoloning kavniy qonunlari bor. Ya'ni bu shar'iy qonunlari, bu yerda kavniy qonunlari bor deydi ulamolar. Kavniy qonunlar deganda Alloh azza va jalla bu koinotda, tabiatda joriy qilib qo'ygan ilohiy qonunlar bor. İlohiy qonunlar bor. Mesela fizika, biyoloji va hokazo shu kabi tabiiy fanlar o'rgatadigan qonunlar bor. Bu qonunlarning barchasi Allohning qonunlari hisoblanadi. Biz musulmon sifatida shunday deymiz. Bizning ulardan farqimiz, biz bu qonunlarni e'tirof qilamiz. O'sha fizika, ximiya fanlarida, biologiya, zoologiya fanlaridagi o'sha aytilayotgan qonunlarni biz ham e'tirof qilamiz. Biz bu qonunlarni o'rganishni Allohni tanishning bir yo'li sifatida ibodat deb qilamiz buni farqi. Masalan, boshqalar tirikchilik uchun, boshqa uchun deb qilsa, biz musulmonlar buni qadimdan avlodlarimiz, ajdodlarimiz bu kabi sohalar bilan shug'ullangan paytlarida ayni vaqtda buni ibodat deb qilgan. Al-mu'arrif ilalloh, ya'ni Alloh taoloni tanishtiruvchi omil sifatida ko'rganlar. Ya'ni ximiya, fizika har bir Allohni tanitadi. Biz yuqorida aytib o'tdik, Asmoil Husnoning tajallilaridir deyapmiz. Ximiya, fizika har bir fan orqali Allohni, ya'ni inson Alloh taoloning bir qaysidir bir Asmoil Husnosini o'rganib boradi. Demak, bular ham Allohning qonunlari. Modomiki bular ham Allohning qonunlari bo'lar ekan, bu qonunlarga ham rioya qilmasa inson deydi muttaqin bo'lmaydi deydi. Ya'ni Alloh taoloning namoz o'qi, roza tut, zakot ber, haj qil. Ya'ni biz umumiylarni aytamiz. Bu kabi Allohning amr va farmonlariga itoat qilishning yonida Alloh taolo koinotda joriy qilgan qoidalarga, qonunlarga ham rioya qilish kerak deydi ulamolar. Dalil ulamolar keltiradilarki, payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomni Alloh taolo o'zi himoyasiga oldi. Olgan. Alloh bu haqda Qur'on Karimda izhor qilib bildirib aytadi. Vallohu ya'simuka minan nas. Alloh sizni insonlardan o'zi himoya qilib oladi dedi. Alloh o'zi himoya qiladi dedi. Bu degan kafolat, Alloh kafolat beryapti. Bo'ldi, hech kim senga qo'lini tegiza olmaydi, Rasulim, Habibim demoqchi Alloh taolo. Xotirjam bo'lish kim tegiza olmaydi demoqchi. Lekin bu oyat nozil bo'lgandan keyin ham payg'ambarimiz alayhi salot va salom ba'zi bir rivoyatlarda Badr jangi, Uhud yoki Badr, Alloh olam, chiqayotgan Uhud bo'lish kerak, Alloh olam chiqayotgan paytlarida, ya'ni Sovutni qalqonini ikki barobar kiyishga Alloh taolo Jibril amin orqali buyurgan degan ba'zi bir rivoyatlar bor. Va biron bir g'azotda bu zaif yoki boshqa bo'lgan taqdirda ham biron bir tarixchi tarafidan, ya'ni muarrix tarafidan rivoyat yo'qki, payg'ambar alayhissalom g'azotga chiqqan paytlarida, ya'ni qalqon taqmasdilar, bemalol oddiy ko'ylakda chiqardilar, ha mani xudo saqlaydi deb turib, bemalol dushmanchi o'zi kiraverardi degan gap yo'q. Hech qayerda yo'q. Bundan kelib chiqadiki, payg'ambarimiz alayhissalom boyagi oyatni mufassiri bo'lgan zot, Qur'onning umumiy ma'noda mufassiri bo'lgan, to'g'ri mufassiri va ishonchli mufassiri bo'lgan, kafolatlangan mufassiri bo'lgan zot Hazrat Payg'ambar alayhissalom Vallohu ya'simuka minan nas, Alloh sizni odamlardan saqlaydi degan oyat nozil bo'lsa ham, lekin Alloh qo'ygan qonunlarga rioya qildilar. Tabiatda joriy qilgan qonunlarga rioya qilib yashadilar. Ya'ni o'sha masalan o'q kelib tegishi mumkin, boshqa qilishi mumkin va hokazo, bular ya'ni qonun Alloh taolo qo'ygan qonunlar. Shunga binoan, demak, musulmonlar bugungi kunda, ya'ni so'nggi asrlarda mana shu tarafga ko'p e'tibor bermadi deydi ulamolar. Musulmonlar Allohning qonuniga amal qilishimiz kerak, muttaqin bo'lishimiz kerak dedi, lekin Allohning qo'ygan ikkinchi qonunlarning ikkinchi majmuasi bo'lgan tabiatdagi Alloh tarafidan joriy qilingan qonunlarga rioya qilmadi. Shuning uchun ba'zi bir balkim to'laqonli muttaqin bo'la olmadimikin degan gapni aytadi ulamolar. Chunki inson Alloh taolo joriy qilgan qonunlarni, qoidalarni albatta hisobini qilish kerak. Agar buni hisobi qilinadigan bo'lsa, musulmonlar inshaalloh dunyoda ham oxiratda ham inshaalloh haqiqiy ma'nodagi baxt saodatga ega bo'ladi, xudo xolasa.